Bemorimiz Qashqadaryodan tashrif buyurganlar, yoshlari 47 yoshda. Ko'pchilik tarmoqlardan savol keladi. Sizlarda faqat endoskopik tempanoplastika qilinadimi, ya'ni mikroskopik tempanoplastika amalga oshirilmaydimi deb. Biza bu video bilan nima demoqchimiz? Bularda kecha e'tibor qilasizlar, mikroskopik tempanoplastika o'tkazib bergan biza. Buni sababi bularda oldin boshqa klinikada operatsiya bo'lingan, bir necha yil oldin quloqlarining ahvoli ayanchli ahvolda edi. Mikroskopik qilib berganmiz. Ya'ni ikkala operatsiya turi ham bizning klinikada amalga oshiriladi. Qaysi biri qanaqa tartibda qilinishini faqatgina biz o'zimiz va kasallikni holatiga qarab baholab boramiz. O'shaning uchun ayni bir quloq parda teshikmi, bunda faqat mikroskopik, quloq parda teshik bo'lsa, bunda faqat endoskopik deb bo'lmaydi. Ya'ni buni faqatgina doktor o'zi tanlaydi. Shunga e'tibor qilasiz. Aka, holat qalay? Yaxshi, xudo Yaxshi. Boshlanish yo'qmi? Yo'q, yo'q. Hammasi joyidan? Joyida. Bugun ham qolasiz, aka. Operatsiya ancha og'ir kechdi. Chunki oldin operatsiya bo'lgan, holatlar umuman yaxshi emas. Protez qo'yganmiz, parda bir vaqt o'zida parda ham qo'yganmiz. Kelishsak, ertaga qo'ygan hammasini tushuntiraman. O'zingizlarni ehtiyot qiling, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.